Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Alloh barchamizni xonadonimizni fayz barakotli, tinch va xotirjam qilsin. Aziz tinglovchi, internet olamida juda katta shov-shuv bo'lgan bu hikoyani ko'pchilik eshitgan bo'lsa kerak. Ayni damda kanalimizning eshitmagan muxlislari uchun ilindim. Bardoshingiz yetsa, eshiting. Bu voqea bundan bir necha yil avval ayni Chilla yoz mahallada bo'lib o'tgandi. Chorshanba kuni ertalab nonushta paytida yoshlari 40 dan oshgan, 50 ga yetmagan bir ayol to'satdan titroq kelibdi-yu, joni chiqibdi. Bir pasda kelinlari, o'g'illari, nabiralari qiy-chuv qilishibdi. Qo'shnilarini chaqirishibdi. San o'tmay janozaga qavm qarindosh, yoro birodarlar tanish bilishlar kelishni boshlashibdi. O'g'il onasi uchun bir yaxshi taqvoli g'assol ayolni olib keldi va o'zi qabristonga, qo'rquv huzuriga borib, onasi uchun qabr hozirlashini va mayitni peshin namozi vaqtida olib kelishligini aytib tayinladi. G'assol ayol o'z ishini mayitning kiyimlarini yechishdan boshladi. Yotgan mayitning ko'ylagini qaychida kesib yechintirgan ediki, mayit badanini qurt bosib ketganini ko'rdi. G'assolga qarashayotgan mayitning 3-4 ta yaqinlari hayratdan yoqa ushlashdi. G'assol ayol bu hayratni bildirmay, o'zi bilgan duolari bilan ishni suv quyishdan boshladi. Bir xil qurtlar suvda oqib ketar, bir xillari tanadan ajratib bo'lmas darajada yopishib yotardi. So'ng g'assol ayol mayitni qornini bosib, qornini bo'shatmoqchi bo'ldi. U qornini ohista bosdi-yamki, qorinda yig'ilgan najas, ya'ni axlat mayitning og'zidan qaynab chiqa boshladi. Ko'p urinishlarda 32 chelak suv bilan ham mayit tanasi toza bo'lmagan edi. Peshin namoziga yarim soat qolganida janoza uchun kelganlar mayitni ko'tarishga shay bo'lishdi. Odamlar juda ko'p edi. Kattaroq yoshdagi qo'shni erkak mayit tayyormi deb so'radi. Lekin mayit hali kafanlanmaganini ichkaridan eshitgach, unda peshin namozidan o'tibroq ko'mamiz, tezlashtiringlar deya qattiq gapirdi. Eshik tagida tumonat odam yig'ildi. Asr vaqti kirdi. G'assol ayol amallab kafanladi va tobutga yotqizishdi. Janoza o'qildi. Odamlar tobutni ko'tarib uydan olib chiqib ketishdi. Mayitning o'g'illari xilxonasi tomon odamlarni boshladi. O'g'illar ne ko'z bilan ko'rsinlarki, bir emas 3 ta go'rkovlar hali lahatni kovlab ulgurishmabdi. Hamma hayron. Go'rkovlar yarim metr ham yerni kovlab otisha olmagan edi. Qarindoshlar ichidan 90 yoshni oralagan bir mo'ysafid chol janozadagilarga yuzlandi va "Jon bolalarim, bu mayitga janoza o'qildi. Telefonlaringizni o'chiringlar. Amallab mayitni qabrga qo'yishimiz shart. Bu Allohning ishlari. Go'rkovlardan lapatka ketmonlarni olinglar. Men qabr ustida duo qilib, Qur'on oyatlaridan o'qib turaman. Galma-gal go'rkovlarga qarashib yuboringlar" dedi. Qabristonga kelgan barcha odamlar birma-bir qabrga ketmon urishibdi. Ayrimlar qabristondan ketib ham qolishibdi. Xullas, shom vaqti ham o'tib, xufton mahal kirganida 12 ta qarindosh bilan mayitni yerga qo'yishibdi va uyga qaytishibdi. Ertasi kuni bu janoza voqeasi hamma joyga tarqalib ketibdi. Kelinlar aytarmish, yer borib aytmasin-u, oyimlarni bir chiroyli gaplari yo'q edi. Og'izlari juda shaloq bo'lib, o'tgan ketganni o'lik tirikni yomon qarg'ardilar. Hech kimga kuni yo'q edi. Yaqin qo'shnilar aytarmish, yer borib aytmasin-u, kiyim kechak, tilla taqinchoqqa juda o'ch edilar. Bozorlarda behudaga pul sovurib, gapma-gap to'yma-to'y yurishdan qolmasdilar. Tanishlari, o'rtoqlari aytarmish, yer borib aytmasin-u, davralarda juda katta gapirib, hech kimni mensimay, soddaroqlarimizni jirkib kamsitardilar. Odamlar so'rashibdi. Astag'firulloh. Bu ayolni ibodati, namozlari, tutgan ro'zasi, hech bo'lmasa yetim yesirga qilgan sadaqasi bormi? Hamma jim turib,
yelkasini qisarmish. Yon atrofimizda bo'lgan bu voqea biz tiriklarga ibrat bo'lsin azizlarim. Fe'limizni keng qilib, bolalarimiz, yaqinlarimiz, qo'ni-qo'shnilarimizni dilini og'ritishdan, dilozorlikdan saqlanaylik. Bu o'tkinchi dunyodan o'zimiz bilan faqat va faqat qilgan yaxshi amallarimizni, sadaqa savoblarimizni, beminnat qilgan yaxshiliklarimiz savoblarini olib ketaylik. Inson umri davomida qanday yashab o'tgan bo'lsa, shunday vafot topadi. Alloh taolo oxirimizni chiroyli qilsin. Azizlar, vaqt borida tavba qilaylik. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.